Hamaga salom hozir sizlar bilan DaVinci Resolve video montaj dasturini o'rnatamiz ushbu dasturni o'rnatish uchun davinchi resolfni original ya'ni официальный rasmiy saytiga kirasiz hamda pasroqa tushamiz bu yerda скачать бесплатно сейчас degan bo'limga bosamiz bu yerda 4 ta varianti bor DaVinci 18 beta versiya hamda DaVinci 17. bundan tashqari davinchi studio bor bu pullik varianti davinchi resorce studioni olmoqchi bo'lsak uni xarid qilishimizga to'g'ri keladi mutlaqo bepul versiyasi bu oddiy davinchii o'zi davinchini o'n yettinchi versiyasini ko'chirib olamiz sababi beta versiyasi hali kamchiliklari bo'lishi mumkin shuning uchun muammosiz versiyasi bu albatta davinchini bir dona oldingi versiyasi bu yerda macos bor windows hamda linux bor operatsion tizimimizni belgilaymiz menda windows demak windows bo'limiga bosamiz so'ngra birinchi bo'limga ism familiya kompaniyя biror nima yozasiz elektron pochtangiz telefon strana degan joyga bemalol o'zbekistonni kiritishimiz mumkin государство городg пrosто shaharingizni yozing so'ngra bu yerda davinchi ushbu ikkita bo'limga yozish shart emas so'ngra esa зарегистрируетесь и загрузка degan bo'limga bosasiz hammasini to'ldirib chiqqandan keyin keyingi chiqqan oynada skachatni bosamiz va bizga ushbu dastur ko'chirila boshlaydi Ctrl g ni bossak bizga zagruzka bo'limi chiqadi va faylning hajmi 2.5 GB. ushbu dastur ko'chirib olingancha dastur haqida qisqacha sizlarga ma'lumot beraman agar siz video montajni bilmasangiz va endi o'rganmoqchi bo'lsangiz unda DaVinci davenchni o'rganishni boshlang sababi ushbu dastur birinchidan bepul ikkinchidan o'rganish osonroq agar siz adobe Premiere Pro'ni bilsangiz yoki boshqa dasturlarda ishlashni bilsangiz unda o'sha dasturlarda o'zingiz biladigan montajlarni qiling A davinchidan esa shunchaki светокoрекиa va ba'zi bir funksiyalardan foydalanish uchun ushbu dasturni siz olib ko'chirib o'rnatib foydalanib ko'rishingiz mumkin agar siz umuman Premiere Pro'ni bilmasangiz unda davinchidan boshlang sababi hozirgi kunda davinchidan foydalanuvchilar soni oshib bormoqda endi kompyuterga keladigan bo'lsak davenchini o'rnatish uchun kamida video kartangizni xotirasi 2 GB bo'lishi kerak operативный xotira 16 yoki 32 GB bo'lishi kerak qattiq diskga 8 GB joy bo'lishi kerak operatsion tizim windows o'n ekranni rазрешениyasi bir ming ikki yuz kam bo'lmasligi kerak agar sizda ushbu kompyuterdan kuchsizroq kompyuter bo'lsa unda siz davenchd normal foydalana olmaysiz ya'ni dastur qota boshlaydi juda sekin ochiladi xullas boshqa muammolarga duch kelishingiz mumkin shuning uchun e, boshqa dasturdan foydalanishingizni maslahat beraman davinchi bu super professional kino kliplar serial olish uchun e, reklama qanaqadir reklamalarni olish uchun ishlatiladigan dastur ya'ni mukammal professional dastur agar sizga shunchaki youtube uchun yoki bir qanaqadir o'zingizni videoyingizni qirqish kerak bo'lsa unda ushbu dasturdan foydalanib boshingizni ortiq o'tirmang oddiy dasturlardan foydalanishingiz mumkin barcha dasturlarni vazifasi bir xil bu videoni qirqish effekt qo'yish qanaqadir yozuv kiritish xullas agar kompyuteringiz kuchsiz bo'lsa agar unda oddiy dasturlardan foydalaning agar sizda kuchli kompyuter bo'lsa agar unda bemalol davinchni o'rganib o'rganganingizdan so'ng albatta videolarni professional montaj qila olasiz agar siz premier pro yoki adobi aftor effektda ishlasangiz va ushbu dasturlarni ham mukammal bilsangiz bemalol ulardan foydalaning ba'zi bir kerakli fishkalar uchun siz davinchidan foydalanishingiz mumkin avtor effektni minus tomoni bu siz постоянны e, torrentdan ko'chirib olishingiz kerak bo'ladi yoki noqonuniy versiyasi qaroqchi пиратский dasturni yoki repacni qanaqadir o'rnatishingizga to'g'ri keladi sababi adobe barcha dasturlari photoshop bo'lsinmi barchasi pullik ya'ni siz har oy ushbu dasturdan foydalanishingiz uchun pul to'lab turishingiz kerak davinchidan esa biz shunchaki bemalol foydalanishimiz mumkin bepul hech qanaqangi bizga qanaqadir kreklarni izlash yoki keygen bilan aktivatsiya qilish dasturni bundan tashqari пиратский versiyalar noto'g'ri ishlashi mumkin ошибка berishi mumkin dastur qotishi mumkin ну albatta bunday holatlar original versiyasida ham davinchida ham bo'lishi mumkin bulardan hech qanday uslubda qutulishni umuman qutulishni iloji yo'q barcha dastur qotishi mumkin windows tormozlanishi mumkin mana dasturni ko'chirib bo'ldik endi esa arxivni ochamiz winrar bilan arxivlangan shunchaki извлечь v tekushiy papkaga bosamiz dasturni o'rnatish uchun ushbu bo'limga ikki marta bosamiz dani bosamiz ushbu bo'limda hech narsani o'zgartirish shart emas shunchaki instalga bosing va bizga Microsoft C++ va kutubxonalar bibliotekalari o'rnatiladi bu haqida kompyuter uchun eng muhim dasturlar video roligimda batafsil aytib o'tgandim keyingi chiqqan Next ni bosamiz bu yerdan qabul qilamiz Next ni bosamiz ushbu bo'lim davinch qayerga o'rnatilishi ya'ni yo'l Next ni bosamiz hamda Install ga bosamiz Finish ga bosamiz bizga yana qo'shimcha bibliotekalar ürna, o'rnatilmoqda bizdan kompyuterni o'chirib yoqishni so'rayapti dani bosib o'chirib yoqaveramiz man netni bosaman sababi <laughs> zapis ketyapti va bizga dastur o'rnatildi ushbu dasturni shunchaki ochsak agar hech qanday qiyin joyi yo'q shbu bo'limga tilni tanlashimiz mumkin bu e, yerdan man rus tilini tanlamayman sababi rus tili menga qulayroqacha ingliz tilini tanlasa ham bo'ladi barcha video roliklar ingliz tilida быстро настройka ga bosamiz keyingi qismga продолжитьni bosamiz bu yerdan men full hd ni belgilayman ultra hd menga umuman kerak emas videolarni qayerga saqlashini so'rayapti prодолжiтьni bosamiz ya'ni video bo'limi agarda siz adobe premier proda yoki final cada appleda ishlasangiz unda bu yerdan o'shani belgilashingiz mumkin klaviaturalar o'shanga qarab moslashtiriladi sababi biz biror bir dasturdan foydalanayotganimizda klaviaturalardan foydalanamiz qaysidir qirqishga javob beradi qaysidir o'zgar Tırışta. men adobe premier prodan umuman foydalanmaganman shuning uchun davinchini o'zini original e, klaviaturalaridan foydalanaman proодолжitni bosamiz va hammasi tayyor nachatni bossak agar ushbu dastur bizga ochiladi bundan tashqari siz davinchini eski variantlarini ham izlab e, ko'chirib olishingiz mumkin agar sizda kompyuter slabiyroq bo'lsa o'n beshinchi versiyasi yoki undan ham past versiyalarini ko'chirib olib o'rnatib e, ko'ring qaysi biri tez ishlasa agar o'sha dasturdan foydalaning va bizga dastur ochildi multimedia bo'limi сборка montaj bo'limi fusion svet ya'ni свето коррекция shu bo'limda biz chiroyli kinolarga xos киношный svet qilishimiz mumkin fireline ya'ni audio звук bo'limi hamda eng oxirida eksport biz montaj qilgan videomizni shunchaki сохранить qilamiz ushbu dasturdan o'rganishni birgalikda boshlaymiz shuning bilan videorolikni yakunlayman videoga like bosib qo'ying kommentariya yozing podpisatsiya bo'ling agar kanalda yangi bo'lsangiz Kommentariyada bemalol keyingi rolik uchun mavzu taklif bildirishingiz mumkin hammaga xayr yangi imkoniyatlar sari